بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إِلَى اللَّهِ تَوْبَةً نَصُوحًا عَسَى رَبُّكُمْ أَنْ يُكَفِّرَ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَيُدَخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا تحتها الانهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إن على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين، اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. alloh subhanava taolo hazrati odamni yaratdi hazrati odam jannatga yurib xato ish qildilar demak bu xatolik odamni farzandlariga ham meros bo'lib o'tdi vane odam borki xato qiladi ba'zi noto'g'ri ishlar undan sodir bo'ladi bu holatda qanday yo'l tutishimiz kerak ba'zilar endi men o'nglanmasam kerak deb umidsizlikka tushadilar ba'zi odamlar esa haddan oshib maishatbozlikka beriladilar alloh taolo bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatdi o'zimizni qanday tutishlikni ko'rsatdi tahrim surasining sakkizinchi oyatida ya ayuhali tb tavbatannau ey mo'minlar olloh taologa haq tavba qilinglar ollohga haqiqiy qaytinglar deb bizlarga ta alloh taolo xato kamchilik qilganimizdan keyin tavba va rahmat eshiklarini ochdi alloh taolo tahrim surasining sakkizinchi oyatida ahli iymonga murojaat qilib qanday to'g'ri yo'l tutishligimizni bizlarga bildirib ya ayyuha tbtvbatannaua deb marhamat qildi ey mo'minlar haqiqiy tavba qilishlik bilan ollohga tavba qiling bu oyatdan oldin alloh taolo mo'minlarga murojaat qildi va kofirlarga murojaat qildi mo'minlarga murojaat qilib ya ay ey mo'minlar o'zlaringiz dözeht va ahli oilangizni otashi do'zaxdan do'zax azobidan asrang ali roziyallohu anhu nima dedilar ahli oilangizni addibuhum uallimuhum ularga ilm va odobni o'rgating deb aytdilar demak inson o'zini ahli oilasini himoya qilishni ilmu odobga bog'ladilar ali roziyallohu anhu undan keyin ya ayuya'ni ey kofirlar bugungi kunga kelib endi uzr so'ramanglar chunki qiyomat kuni hisob kitoblar kuni amal tugagan kun u kundagi uzr maqbul emas ana endi mo'min musulmonlarga alloh taolo xushxabar berib dalda berib ey mo'min musulmonlar ya ay mabodo kamchilik qilib qolgan bo'lsangiz tavba qiling ya'ni tavba haqiqiy tavba qiling haqiqiy tavba qilsangiz nima bo'ladi asa robbukum an agar haqiqiy tavba qilsangiz alloh taolo gunohlaringizni kechiradi ostidan anhorlar oqib turadigan jannatlarga kirgizadi deb olloh taolo xushxabar berdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdedilar odamiy zot borki xato qiladi lekin xatokorlarning eng yaxshisi tavba qilguvchilaridir xatosiga bardavom bo'lmaydi xato qildim deb noumid bo'lmaydi endi bo'ldi bir xato qildimi oxiratim voy deb yana xatolik ortidan xato qilmaydi vaholanki xatosidan keyin to'xtaydi ollohga qaytadi alloh taologa iltijo qiladi gunohini kechirishlikni odam alayhissalotu vassalomdan so'raydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mustahkam tavba qilguvchilarga mujda berib xushxabar berib gunohidan tavba qiladigan odam gunohsiz kabi deydilar ya'ni ya, haq tavba qilsa haqiqiy ollohga qaytsa go'yoki u gunohsizday bo'lib ollohni marhamatiga sazovor bo'lar ekan lekin haqiqiy tavbani shartlari bor haqiqiy tavbani sharti darhol olloh taoloni esiga keltirib darhol gunohdan saqlanishlik o'sha onda gunohdan saqlanishlik o'tgan gunohiga pushaymon yeyishlikkelajakda bu gunohni qaytarmaslikka ahdu paymon qilishlik agar qilgan gunohiga odamiy zotni haqqi ketgan bo'lsa birovni haqqini yeb qo'ygan bo'lsa yoki birovning moddiy va ma'naviy haqqiga tajovuz qilgan bo'lsa darhol nima qilishligi o'sha haqni yo'lini topib egasiga qaytarmoqligi demak haqiqiy tavbani shartlari darhol gunohdan saqlanmoqlik u gunohga qaytmaslikka ahdu paymon qilishlik o'tgan gunohiga pushaymon bo'lishlik zotning moddiy va ma'naviy haqqiga bog'liq bo'lsa o'sha narsalarni nima qilishlik o'sha narsalarni yo'lini topib qaytarishlik abula samarqandiy deydilar yo'lini topib demak shunday odamlarga qaytarishlikni yo'lini topish kerakki bu qaytarishligi oralaridagi dushmanchilikni ziyoda qilmasin vaholanki mehrni muhabbatni sadoqatni yanada mustahkam qilib rivojlantirsin hasan Basri At-tavbatun an ahbabtahu, minhu basriy rahimaulloh Nasuh, aniq yaxshi mustahkam risoladagidek tavba gunohni yaxshi ko'rib qilganingdek gunohni yomon ko'rishliging gunohni yaxshi ko'rib qilganingdek gunohni yomon ko'rishliging va o'z navbatda qilgan gunohing har gal xotirangda esingga tushsa unga allohdan tavba so'rashliging istig'for so'rashliging alloh taolodan kechirim so'rashliging gunohingni maqtanib aytib yurish emas gunohingni ba'zida gerdayib aytib yurish emas biz falon ishni qilib qo'ygandik falon ishni qiluvdik emas esingga tushdimi darhol istig'for so'rashliging astag'firulloh deyishliging parvardigor meni gunohimni kechir deb allohga yolvormog'ing lozim inson ba'zida bilgan holda ba'zida bilmagan holda gunoh xato ishlarni sodir qilib qo'yadi o'zi bilgan holda agar inson gunoh qilsa o'sha gunohini esiga keltirib alloh taologa istig'for aytishligi o'sha qilgan şey gunohini kechirishlikni so'rashligi kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sunnatlari agar kim biror bir gunoh qilsa mukammal tahorat qilib ikki rakat namoz o'qib namozdan keyin olloh taolodan iltijo qilib gunohini kechirishni so'rasa alloh gunohlarini kechiradi deydilar ammo shunday gunohlari borki umumiy gunohlar ba'zida inson ularni bilmaydi aqli qosirligi bilan yoki ba'zida chalg'ib qolib u gunohlarni qiladi unga umumiy istig'for aytib yurishligi kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam men bir kunda yuz marta astag'firulloh va atubu ilayhi deyman ya'ni tavbayu istig'forimni bir kunda yuz marta yangilayman payg'ambar alayhissalom vaholanki gunohsiz odam ma'sum barcha gunoh va xatolardan pokiza zot lekin shu bilan birga payg'ambarimiz yuz marta istig'for aytaman deydilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan shaddod ibn avs roziyallohu anhu rivoyat qilgan sayidul istig'for istig'forlarning eng ulug'i istig'for tavba lafzlari jam bo'lgan sayidul istig'forni aytib yurishimiz ertayu tongdayu tunda aytishimiz hazrati payg'ambar alayhissalomni sunnatlaridandir qanday istig'for aytamiz astag'firulloh deb yuramiz alloh mag'firli deb yuramiz sayyidul istig'forni aytib yuramiz alloh taologa har lahza kalima aytib parvardigor olamni eslab qilgan gunohlarimizga pushaymon yeymiz payg'ambar alayhissalom aytadilar annadamu tavbatun gunohga qattiq pushaymon bo'lishlik ham tavbadir deydilar lekin faqat tildagi istig'for faqat tildagi pushaymonlik bu yolg'onchilarning pushaymoni tavbasi deydilar tavba shartlarini o'z ichiga olishi kerak to'la to'kis shartlarni ado etgan tavba bo'lishi kerak ana shunda haqiqiy tavba bo'ladi alloh taolo hammamizni haq tavba qilgan hamisha allohni dargohida yaqin bo'lgan allohni muhabbatiga sazovor bo'lganlardan bo'lmog'imizni نسيب ميسر ايلاسون